17 oktyabrdan boshlab yurtimizda diqqat piyoda oyligi bo'lib o'tmoqda. Oylik doirasida huquq-tartibot idoralari xodimlari tomonidan hududlarda aholi o'rtasida targ'ibot va tashviqot ishlari davom ettirilyapti. Jarayondan muxbirimiz xabar qiladi. Piyoda transport vositasidan tashqarida bo'lgan va yo'lda biron bir yumush bilan band bo'lmagan kishi piyoda hisoblanadi. So'nggi vaqtlarda yurtimizda piyodalar ishtirokidagi avtohalokatlar soni keskin ortgan. Statistika ma'lumotlariga qaraganda yo'l transport hodisalarining qariyb 50% piyodalarning yo'llarda harakatlanish qonun qoidasini bilmasligi oqibatida yuzaga kelgan. Piyoda yo'lni kesib o'tishda doimo hushyor va ogoh bo'lishi lozim. Aks holda ekranlaringizda ko'rib turganingizdek ayanchli holatlar yuzaga keladi. Bu belgilar piyodalar yo'lning qatnov qismini kesib o'tish joylariga o'rnatiladi. Lekin bu belgilarga hamma ham e'tibor beravermaydi. Natijada o'z istagan joydan o'tib, o'zining va o'zgalarning hayotini xavf ostiga qo'yadi. Piyodalar ishtirokida yo'l transport hodisalarini oldini olish maqsadida yurtimizda 17 oktyabrdan boshlab diqqat piyoda oyligi bo'lib o'tmoqda. Oylik doirasida Andijon viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi xodimlari ham doimiy ravishda targ'ibot va tashviqot ishlarini olib borishmoqda. Bu galgi tadbir Andijon mashinasozlik institutining talabalari ishtirokida o'tdi. Tadbirda o'quvchi yoshlarga yo'l harakati qonun qoidalari, yo'l belgilari bo'yicha soha xodimlari tomonidan atroflicha ma'lumotlar berildi. Shuningdek, tadbirda diqqat piyoda oyligi doirasida ham talaba yoshlar ishtirokida amaliy mashg'ulotlar o'tkazilib, aholi vakillari bilan o'zaro munosabatni yo'lga qo'yish va ularda harakatlanish madaniyatini oshirish bo'yicha ham amaliy ishlar olib borilib, ularga bukletlar tarqatildi. Andijon mashinasozlik instituti talabalari bugun biz yo'l harakati boshqarmasiga tashrif buyurdik. Biz bu yerda diqqat piyoda oyligi bo'yicha yetarlicha ma'lumotlar oldik va piyodalar va velosiped haydovchilari uchun kerakli ma'lumotlar berib, ushbu tadbirda o'zimiz ishtirok etdik. Shahrimiz ko'chalarida haydovchi va piyodalarga qulay shart-sharoit yaratish maqsadida soha xodimlari tomonidan amaliy ishlar olib borilmoqda. Bu ishlardan ko'zlangan maqsad viloyatimizda yo'l transport hodisalarini kamaytirish, ayniqsa bolalar ishtirokidagi ko'ngilsiz holatlarni oldini olishdan iboratdir. Unutmang, yo'lda harakatlanar ekansiz doimo yo'l qoidalariga qat'iyan amal qilib, ogoh bo'ling.